elektrolitik dissotsiallanish 52 ikkinchi test 1 litr suvda 117 yuz natriy xlor eritildi tuzning dissotsiallanish darajasi 90% bo'lsa eritmadagi gidratlangan zarrachalar sonini toping demak natriy xlorni dissotsiallaymiz natriy plus va xlor minusga dissotsialanadi endi bu yerda gidratlanish degani suv bilan tuzlarning ta'sirlashishi ya'ni dissotsiallanishni sodir bo'lishini hosil qiluvchi kuch bu gidratlanish bo'ladi gidratlanish oqibatida moddalar dissotsiyalanadi ionlarga ajraladi va demak shunaqa moddalar ham bor mana kristall gidratlar bular ham tuzlarni suv bilan hosil qilgan gidratlanishi natijasida hosil bo'lgan moddalar hisoblanadi demak yoki molekulalar yoki ionlar suv bilan gidratlanib demak gidratlanishi hosil qiladi gidratlanish jarayonida energiya ajralib chiqadi suv tuzga suv solingan paytda esa kristal panjara buzilib energiya yutilishi kerak ko'pincha mana shu gidratlanishdan chiqqan energiya kristal panjarani buzilishi uchun sarflanadi va ortib ham qoladi natijada eritmadan issiqlik ajralib chiqadi demak natriy xlor berilgan bizga bir yuz o'n yetti gram moylini topamiz ellik sakkizu besh gramm natriy xlorni bir moili ikki mol, mol natriy xlor bor bir litr eritmada endi 90 foiz dissotsialanish darajasi 100 foiz agar hammasi dissotsiyalansa ikki moli dissotsialanadi 90 foizi esa 1,8 sakkiz mol dissotsialanadi demak 1,8 yuz mol natriy xlor dissotsiyalangan 1,8 yuz mol natriy ioni hosil bo'lgan 1,8 yuz mol xlor ioni hosil bo'lgan gidratlanadigan zarrachalar bular uh, tuz molekulasi va ionlari hisoblanadi demak 2 bor edi 1.8 sakkizi ketdi 0.2 qoldi demak natriy xlor 0.2 mol suv bilan gidrat hosil qiladi nechadir molekula suv va natriy ioni demak suv bilan gidratlar hosil qiladi atrofida demak suv molekulalari qurshab olgan bo'ladi bularni chunki suvni o'sha manfiy tomoni osh tomoni natriyga tortilib turadi xuddi shunday xlor minusga ham demak o'sha suvni musbat tomoni vodorod ionlari tomoni suvga xlorga tortilib turadi va gidratlarni hosil qiladi demak biru sakkiz mol natriy gidrat hosil qilgan biru sakkiz mol xlor gidrat hosil qilgan va nol ikki mol ortib qolgan natriy xlor gidrat hosil qilgan hammasi bo'lib uchu olti nol ikki uch yu sakkiz mol gidratlar bor eritmada endi n en Avogadro degani bu oltiyu nol ikki darajasi yigirma ya'ni o'sha 1 moldagi zarrachalar soni 308 mol degani 308 n Avogadro degani ikkalasi e bitta narsa demak a variant bo'ladi 308 n Avogadro.